tanka yoki pulim bo'lmagani uchun men yana yiqildim deganman. Chunki bu davlat mukofoti. Bu hammaga ham berilavermaydi. Biz buni tan olishimiz kerak edi. Demak, pul bilan o'tibdi-da deganman. Lekin men tan olgim kelmaganda o'sha payt mendan kuchli qizlar borligini. Keyin o'shanda aytganlar 7000 dollar so'rayapti ekan respublika bosqichiga deganlar. Yoz o'ylasam kulgim keladi. Dadam o'shanda martlik qilganlar, borib uyni sotganlar. Rostdan sotilgan o'sha uy. Bildingiz, uje mukofot uchun pul kerak. Nima qilasiz? Bilmaysiz bo'lsa ham topshirib. Men xohlayman hamma qiz bir marta bo'lsa ham chorasizlikni ko'rish kerak. O'ylardim davlat rahbari bilan ko'rishgan qizga mukofot albatta beriladi deb. Bir paytlar men kechalar qolib montaj qilishim, efirga jonli efirlarga chiqishim bu men uchun orzu bo'lgan ekan. Yaqinda prezident stipendiyasini oldim. Bu men so'raganimdan juda ko'p. Davlatimiz rahbari shunday kuldilar-da, uzoqda turman hali 2-3 qadam bor oramizda. Shunday kuldilar-da menga qarab, "Menga nafosat tanishtirish shart emas, men taniyman-u, televizorda chiqadi-yu bu" dedilar. Pul degani ham o'sha payt agar men o'sha pulni berib 7-8 yil oldin olganimda edi, menga bu e'tirof bo'lmasdi. Keyin yo kechik tez uylarni remont qiling, xudoy qilaman deb dedim. Sam mukofotni olaymi deb shunaqa xursand bo'ldilar. Nafosat Davlatova Buxoro viloyatida tug'ilganman. Hozirgi kunda Toshkent shahrida yashaymiz. Oilamiz bilan 25 yoshdaman va Zulfiya nomidagi davlat mukofotini 2022-yilda davlatimiz rahbarini shaxsan o'zlaridan jamoatchilik yo'nalishi bo'yicha qabul qilib olganman va mukofotga Buxoro viloyatidan nomzod sifatida taqdim etilganman va 24 nafar qizga berilgan 2022-yilda mukofot va shularning bittasi menga aynan jamoatchilik yo'nalishi bo'yicha. Kimlar hamma ola oladi Zulfiya mukofotini demoqchiman. Barcha qizlar Zulfiya mukofotini olish imkoniyatiga ega, chunki Zulfiya nomidagi davlat mukofoti yaqinda ham davlatimiz rahbarining qarorlari bilan endi axborot texnologiyalari, ya'ni oddiyroq aytganda IT yo'nalishida tahsil olayotgan, ishlayotgan qizlarga ham Zulfiya nomidagi davlat mukofoti beriladi. Ya'ni imkoniyatlar yanada kengaydi. Maqsadi bor, iqtidori bor va mehnat qilayotgan asosiysi bilimli bo'lgan, O'zbekiston fuqarosi bo'lgan barcha qizlar shu yosh toifasida Zulfiya nomidagi davlat mukofotini ola oladi. Hamma narsani o'zini sohasini mutaxassisi biladi. O'zimni yo'nalishim bo'yicha ayta olaman. Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga jamoatchilik yo'nalishi bo'yicha ko'plab qizlar topshiradi va asosan o'sha jamoatchilik bilan faolligi, ya'ni men jurnalistika yo'nalishida ishlayman va shu bilan birga volontyorlik ham qilganman. Yoshlar ishlari agentligida, yoshlar ittifoqida va universitetda yetakchi bo'lib ishlaganman. O'sha davrda turli maqolalar chiqarganman. Yoshlar bilan jamoalar tuzib, turli tadbirlarda ishtirok etganmiz va ko'plab yutuqlarga erishganman va adabiyot yo'nalishida bir qancha ishlarim bor, o'shda kitobim chiqqan va shu bilan birga so'nggi yillarda ilmiy rahbarim bilan birgalikda 10 ga yaqin ilmiy maqola yozdik va u dunyoning nufuzli nashrlarida, ilmiy jurnallarda chop qilindi va siz shunaqa narsa bor, Zulfiya nomidagi davlat mukofotida hujjatlarni tekshirayotganda asilliligiga alohida e'tibor beriladi, komissiya buni alohida tekshiradi va hamma joyda ismingizni yozganingizda ilmiy maqolada research bo'ladi, ya'ni o'sha chiqish kerak. Nafosat Davlatova mana shu mavzuda maqola yozgan. Ular tekshirishgan va men maqolalarim chiqib kelgan, ya'ni ilmiy ishlarim uchun va o'ylaymanki, xalqaro press-klubda faoliyat yuritaman va u yerda ham biz bir qator siyosiy mavzularni, davlat dasturlari e'lon qilinadi, ularni muhokama qilamiz, vazirlar bilan, hokimlar bilan suhbat qilamiz va jamoatchilikka bevosita yaqin bo'lamiz. Ya'ni biz jurnalistmiz va o'ylaymanki, ana shu mehnatlarim uchun menga Zulfiya nomidagi davlat mukofoti berilgan. Bilasizmi, ochiq gapiraman, bitta narsani aytaman. Men juda ko'p uringanman Zulfiya nomidagi davlat mukofotini olishga va buni ko'p intervyularda ham aytganman. Oxirgi yilda ham olmasimdan oldingi yil, ya'ni 2021-yilda ham Zulfiya nomidagi davlat mukofoti nomzodi edim. Va o'shanda ham 7 mart kunimi, 6 mart kuni mukofot olganlar taqdirlanganda men aytganman, tanka yoki pulim bo'lmagani uchun men yana yiqildim deganman. Ochiq aytaman, maqsadga erishmaganlar Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga vaqtinchalik ravo ko'rilmaganlar, ya'ni ololmaganlar hamma shu gapni aytadi. Chunki men ham aytganman bir necha yillar davomida. Menga nima uchun pul yo'q deganman, meni tankam yo'q deganman va bugun bemalol ayta olaman shu noyabr dekabr oylarida mukofotni respublika bosqichi o'tkaziladi. Qizlar va o'zi uchun yaqin kanallarni qidirishni boshlaydi. Ya'ni Zulfiya nomidagi davlat mukofotini olgan qizlar o'ylaydiki, ular hamma narsani biladi deb. Menga ham bir necha marta yozishgan qizlarni o'zi, qancha pul kerak, siz necha pul bergansiz? Men ularga aytaman, men pul bermaganman. Men ham shunaqa o'ylaganman sizlarga o'xshab, lekin ular baribir ishonmaydida, chunki men ham bir nechta qizlardan so'raganman.
Charxpalak qaytadi, qaytadi. Men ham bir nechta Zulfiya nomidagi davlat mukofotini qiz olgan qizlardan so'raganimda, ular bizga pul bermaganmiz, bir nima deyishsa, men ishonmaganman va borib oilamga aytganman, baribir pul men, men bilimli bo'lsam ham, bilimim bo'lsa ham o'tkazmaydi meni deganman. Qarang, meni qachon meni shu gumonlar tark etdi? Bu gumonlar men 2022-yil mart oyini boshida tark etdi, ya'ni men pulsiz o'sha mukofotni oldim. Qizlarga nima demoqchiman? Siz tan olasizmi, yo'qmi? Hozirgi kunda men avvalni aytmayman, bilmayman chunki avvallar olganmi yo'qmi. Men Zulfiya nomidagi davlat mukofotini bir so'm bermasdan olganman. Ya'ni bu demoqchiman, qarang, pul ketadi, yo'q emas. Hujjatlari uchun pul ketadi, ilmiy maqola chiqarishingiz uchun pul ketadi, siz tekshirtirishingiz uchun pul ketadi. Har tomonlama o'rnak bo'lishingiz kerak. Men qizlarga yuzlanmoqchiman, bu davlat mukofoti, bu hammaga ham berilavermaydi. Biz buni tan olishimiz kerak-da. Chunki minglab, kerak bo'lsa, balki tuman bosqichida millionlab qizlar viloyat uchun bitta nomzod uchun harakat qilishadi. Mana men 7 yil harakat qilganman, lekin 7 yil aytganman. Demak, pul bilan o'tibdi-da deganman, lekin men tan olgim kelmaganda o'sha payt mendan kuchli qizlar borligini. Lekin men bugun tan olaman, mendan kuchli qizlar bo'lgan 7 yil va men 8-yil o'sha qobog'ini yorib chiqa oldim. Menga Xudo shuni nasib etdi va keyin men tan oldim. Ha, demak, pul emas ekan degan narsani. Keyin bir narsa aytmoqchiman. Kollej davrida o'qiganimda men Buxoro viloyati Vobkent tumanida bir chekka joyda o'qiganman. U yerda bilasizmi nima, faqat odamlar o'qiydi, repetitorga boradi. Ya'ni jamoat ishlarida juda faol emas. Endi qishloqni hayot tarzini ko'pchilik biladi. O'shanda biz borganmiz, bitta odam topganmiz. Zulfiya nomidagi davlat mukofotini viloyat bosqichi o'tkazilayotganda dadam topganlar. Endi men yoshman, juda ham 17-18 yoshda bo'lsam kerak. Keyin o'shanda aytganlar, 7000 dollar so'rayapti ekan respublika bosqichiga deganlar. Keyin 7000 dollar, qarang, 7 yil oldin bo'lyapti bu gap. Bilmaymiz kim so'ragan, nima so'ragan, chunki hech kim menga pul keltirib bersang, men senga mukofot olib beraman demaydi. Bu necha yil oldingi gap. Keyin o'shanda dadam aytganlar, mayli deganlar, bitta uy bor edi, uyni sotamiz deganlar, o'sha beramiz pulni, sen shuncha harakat qilding, endi Zulfiyani ol deganlar. O'sha payt qarang, mana ikkita kitobim chiqqan bor yo, Umrim bahori, Vatan madhi degan, she'r yozib yurganman, havaskor bo'lganman. Va o'sha bilan men da'vogar bo'lganman-da Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga, hozir o'ylasam kulgim keladi. Chunki men aslida viloyat bosqichiga chiqishga ham, respublika bosqichiga o'tishga ham aslida qurbim yetmaydigan darajada bo'lgan, lekin pulni kuchi shu narsani olib bera oladi deganman. Keyin dadam o'shanda martlik qilganlar, borib uyni sotganlar, rostdan sotilgan o'sha uy. Keyin o'sha pulni tayyorlaganlarida nima bo'lgan bilmadik. Kimga aytgan u odam nima qilgan? Bizga chunki yetib kelganda pulsiz olib bo'lmaydi Zulfiya nomidagi davlat mukofotini deb. Men yana aytaman. Bu hozirgi gap emas, 7-8 yil oldingi, ya'ni men kollejda o'qib yurgan paytim. Keyin o'shanda nimadir bo'lgan, yana pul kerak bo'lib qolgan. Tasavvur qiling, o'sha paytda 7000 dollarga yangi Lacetti berardi. Chunki bizga dadam mashinalari yo'q edi. O'sha payt hisoblab chiqamiz. Keyin onam menga aytganlar, sen qiz bola bo'lsang deganlar. Birinchidan hozir uni bersak, sen olsang, keyin u yoqiga nima qilasan deganlar. Keyin men o'sha payt o'ylaganman, rostdan deyarli 8000, 7000 dollarga tushadigan mukofot menga nima kerak? Chunki keyin ham masalan, men ham aytganman-ku, mana bu qiz Zulfiya nomidagi davlat mukofotini pulga olgan. Men atrofimdagilar ham bilardi, ya'ni ikkita kitob chiqarib mukofot olib bo'lmasligini yoki ikkita maqola yozib yoki masalan bitta to'garakka yozilib yoki to'rtta she'r yozib uni she'r aytib mukofot olib bo'lmasligini mendan kattalar bar bilardi. Keyin o'ylaganman, men o'zimni aldaganim bilan nimagadir erishsam, qo'y aldamay qo'ya qolay deganman. Chunki bilasizmi, yosh bo'lganman, men uchun o'sha mukofot maqsad bo'lgan bo'ldi. Menga hech narsa bo'lmagan, men buni ochiq aytaman. Nima bo'ldi? Fikrimdan qaytdim. Ya'ni men o'zim o'ylayman, ota-onam menga hech qachon investitsiya qilishdan to'xtamagan, qiz bola bo'lsam ham, lekin o'sha payt o'ylaganman. Juda katta pul edi biz uchun. Chunki boy oilada katta bo'lmaganman. Dadamda mashina yo'q bo'la turib, meni mukofot olganim, dadamni avtobuslarda yurganlari, men o'zimni kechira olmasdim. Hozirgacha kechira olmasdim, agar shu mukofotni olgan taqdirimda ham. Mukofotni olmadim. Ya'ni pul topilmadi bizga. Pul topilganda ham yana vositachilik haqqi bir nimalar bo'lib ketdi. Mukofot olinmadi. Yana o'sha narsa har yil qaytadigan 8-chi marta yana o'tirib yig'laganman. Undan keyin 2-3 yil qayta topshirmadim. Chunki orada vaqt o'tdi, juda qattiq tekkan menga. Chunki qarang, bildingiz, u mukofot uchun pul kerak. Nima qilasiz? Bilmaysiz bo'lsa ham topshir. Men o'sha payt boshqa narsaga fokusimni qaratdim. Til o'rgandim, boshqa qildim. She'r yozdim, maqola yozishni o'rgandim. Eng katta meni qilgan ishim repetitorga borib universitetga kirdim, ya'ni jurnalistika universiteti 1-yil ochilgandi. Shunda 101 ta talaba qabul qilingan, o'shani bittasi men edim.
o'qishga ham yana kontraktga kirdim. Uni ham o'zimni kechira olmadim, chunki o'zimda qanaqadir mas'uliyat bor edi. Kontraktga kirganim uchun 2-kursdan ishlashni boshladim. Qarang, chorasizlik nimaga olib keladi? Men xohlayman, hamma qiz bir marta bo'lsa ham chorasizlikni ko'rish kerak. Chorasizlik bo'lgan joyda iqtidor bo'ladi. Majburiyatdan och qolmaslik uchun odam ishlashni boshlaydi. Men qiz bola bo'lganman, uyalganman ota-onamdan, ha deb pul olishga. Universitetda ishlashni boshlaganman, juda kam oylikda ishlaganman. Yoshlar ittifoqida ishlardim. O'zi aslida nima qilishimni o'zim bilmaganman, lekin oylik olish uchun ishlaganman. Tizim bo'ldi, shundoq tizimga kirdim. Nima bo'lsa bo'ldi, men ishlayman endi dedim. O'shanda birinchi oyligimni 4 oyda berishgan. Juda katta pul tushgan men uchun. 7 millionmi tushgan, tasavvur qiling, plastikimga 2-chi kursda o'qiyman. 4 oy oylik olmaganman, lekin 7 million tushgan. O'shanda borganman, ota-onamga pul berganman, o'sha payt so'raganlar, "Sen qayerdan olding pulni?" deganlar. Chunki 7 million men uchun katta pul edi. Men stipendiyaga 5lik stipendiya olardim, u payt faqat stipendiya berilardi, kontrakt 12 million edi. 3 millionni kontraktim uchun olib qo'yganman, qolganini dadamga berganman, ozroq o'zim kiyinib bir nimalar qilganman. Va o'sha paytda keyin menda yana imkoniyat paydo bo'lgan, ya'ni davlatimiz rahbari bilan uchrashdim, Yoshlar ittifoqida ishlayotgan paytim. Undan keyin o'yladim, demak yana men mukofotga harakat qilishim kerak. Chunki o'ylaganman, davlat rahbari bilan ko'rishgan qiz deb bar menga mukofotni berishadi deb o'ylaganman, lekin aslida unaqa bo'lmadi. 2021-yilda mukofot 2021-yilda davlatimiz rahbari bilan Yunusobodda ko'rishdim, undan oldin Buxoro viloyatida ko'rishdim, yuzma-yuz muloqot qildim, ikki marta ham taklifimni qo'llab-quvvatladilar. O'zimda juda ham motivatsiya ko'p edi. Masalan, tasavvur qiling, men o'ylardim, davlat rahbari bilan ko'rishgan qizga mukofot albatta beriladi deb. Men o'zimga 100% o'zimga ishonch bilan bordim. Yana yiqildim, mukofot yana ola olmadim. Bilasizmi nima qilganman o'shanda? Hujjat topshirayotganda Zulfiya nomidagi davlat mukofotini hujjatining ichiga disk qo'yiladi. Ya'ni videolari, roliklar bo'ladi. Men o'shani birinchisiga so'ralmagan bo'lsa ham, davlat rahbari bilan bo'lgan suhbatni videosini joylab qo'yganman. Chunki o'ylaganman-da, davlat rahbari bilan ko'rishgan ekan nafosat, demak men yana berishadi unga deb o'ylaganman. Yo'q, unaqa bo'lmadi. Yana meni ravo ko'rishmadi. Yana o'sha xayolimga keldi, hali ham o'sha pulmi, yo'q, boshqacha bo'lish kerak, o'zgargan bo'lish kerak dedim. 2021-yilda bo'layotgan vaziyat. 2022-yilda yana topshirdim. Dadamga telefon qildim. Men Toshkentda o'qiyman, u payt preskupda ishlayman. Dadamga telefon qildim. Sizdan dedim, mahalladan spravka kerak. U payt onlayn ola olmasdik-da menimcha. Mahalladan spravka nima kerak senga spravka dedilar. Shu Zulfiyamga bo'ldi dedilar, kerak emas Zulfiyam. Biz seni televizorda ko'ryapmiz, maqsadingga erishding. Sen yaxshi jurnalist bo'lmoqchimisan, davay, davom etasan dedilar. Men bar topshirdimda qarang, yuragimni aytayapman-ku, baribir nimadir urib turgandi men, nimaga ola olmaysan degan narsa. Va bu yaxshi. Men o'ylayman, hamma qiz shunaqa bo'lishi kerak. Oilada ham, masalan, oilada farzand tarbiyasida ham nimaga men farzandimni qanaqa qilib tarbiyalashim kerak, yaxshi qilishim kerak, o'zgarish kerak. 2022-yilda ko'plab ilmiy maqolalarim nashr etildi. Ilm yo'lidan ketdim, biroz tanaffus qildim, til o'rgandim. Eng katta yutug'im mana shu bo'ldi. Bir nechta chet davlatlarga borib keldim va o'zimga undan ham ko'proq ishonch bilan Zulfiya nomidagi davlat mukofotini, hujjatlarini topshirdim. Bir necha marta qaytarildi. Yig'lab oxirgi yil topshirdim. Alloh menga aytishgan, menga emas, butun ko'pchilik biladi buni. Alloh sizga sabringiz ko'tara olmaydigan narsani bermaydi deganda, meni sabrim shu yoqgacha ekan, ya'ni 7-8 yilgacha ekan. Xudo menga berdi 2022-yilda xarajat qilmasdan, ochiq aytaman, xarajat qilmasdan, birovga pul bermasdan davlat mukofotini oldim va bilasizmi nima? Davlat mukofotini olganimda bizni bir kun oldin tayyorlanishga chaqirishdi. Tayyorlandik, qanaqa chiqishlarni ko'rdik zalda, u juda ham hayajonli. Chunki butun respublikadan 24 ta qiz manaman degan qizlar mukofotni oladi va o'zbek qizlarining orzusi aslida, chunki meni ham bir paytlar orzuim bo'lgan. Chiqdik, davlat rahbari e'lon qilyaptilar, Buxoro viloyati 3-chi turadi alfabetda, ya'ni alifboda 3-chi turadi, Buxoro viloyatidan birinchi mani o'qib eshitdirdilar. Davlatova Nafosat Furqat qizi. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining 4-bosqich talabasi, Buxoro viloyati. Davlatimiz rahbari shunday kuldilarda, uzoqda turibman hali, 2-3 qadam bor oramizda. Shunday kuldilarda menga qarab, menga nafosat tanishtirish shart emas, men taniyman-u, televizorda chiqadi-yu bu dedilar. Qarang, bo'ldi, menga o'sha pul degani ham, o'sha payt agar men o'sha pulni berib 7-8 yil oldin olganimda edi, menga bu e'tirof bo'lmasdi. Men o'zimdan xursand bo'lmasdim, o'zimni kechira olmasdim balki.
Lekin hozir o'zimga ishonch bilan bir nechta tilni biladigan mutaxassis bo'lib mukofotni olganim, men arziman deb o'ylayman va men bundan keyin ham harakatimni davom ettiraman. Qizlarga tavsiyalarim, maslahatim, odam birinchi o'ziga ishonsa, qo'ying pul ham boshqasi, pul kerak, pul kerak emas demayman, chunki siz chet elga chiqishingiz uchun, tajriba orttirish uchun, kerak bo'lsa til o'rganishingiz uchun pul kerak sizga. Deylik, onlayn o'rganyapsiz, bir megabayt olishingiz kerak, boshqa qilishingiz kerak, pul kerak. Lekin davlat mukofotini, ya'ni Zulfiya nomidagi davlat mukofotini olish uchun hozirgi kunda pul kerak emas. Iqtidor kerak, sabr kerak, katta mehnat kerak va birinchi navbatda o'ziga ishonch kerak va ko'proq duo olish kerak, sabr qilish kerak shu. Boshqa hech narsa emas. Qanaqa hislar bo'lgan bilasizmi? 2022-yilda dekabr oyida aytdim-ku, dadamga aytdim, yo'q, yaxshisi hujjat topshirmay qo'ya qol dedilar. O'sha payt aytdim. Dada dedim, uylarni remont qiling. Bu yil xudo xohlasa dedim, faqat dadam aytardilar, Zulfiyani olsa qizim bir xudoyi qilib beraman dedilar. Buxoroda qo'y so'yib xalqqa tarqatilishi bu xudoyi deyiladi. O'shuni qilib beraman dedilar. Dadam ancha kutdilar-da bu xudoyini. Men undan ham ko'p kutdim. Keyin o'shanda aytdim, uylarni remont qilavering, men bu yil olaman xudo xohlasa dedim. Shuncha o'zimga shunchalik ishonardim chunki. Keyin mart bo'ldi. Qaror chiqdi. Menga viloyat hokimligidan birinchi bo'lib telefon qilishdi. Viloyat hokimini xotin-qizlar bo'yicha o'rinbosari Firuza aytdilar. Nafosat, senga nimaga telefon qilayotganimni bilyapsan-a dedilar. Bilyapman shekilli deyapman, shunaqa press-klubda turib yiqilganmanmi, boshqamanmi, ishxonamdagilar hech kim bilmagan topshirganimni. Shunaqa dag'ilab ketyapman endi. Chiqdim, xonaga o'tirmayapman, chiqdim, koridorda gaplashdim. Bilyapman shekilli, nima bo'ldi Firuza, desam tabriklayman dedilar. Zulfiya mukofotni olding, ota-onangga telefon qil, onang dedilar, bayramda qatnashish uchun ertaga yetib kelsinlar dedilar. Xo'p dedim. Ali hech narsa qila olmayman. Hozir ham qarang, mana junjukib ketyapti dedim. Kamera yaqin bo'lsa, u chunki qarang, u vaziyatni odam boshidan o'tkazish kerak, boshqa narsa emasda. Bordim, yuzimni yuvdim birinchi bo'lib. Yuzimni yuvyapman, qani rostdan olganmanmi yo'qmi? Chunki yiqilib olgan odam hamma narsaga tayyor bo'ladi va aslida bu yaxshi. Hamma narsani boricha qabul qilish yaxshi. Yuzimni yuvdim, yo'q, rostdan tushim emas. Rostdan demak, men Zulfiya nomidagi davlat mukofotini olganman. Birinchi bo'lib dadamga qildim. Barib qiz bola dadasiga birinchi aytgisi kelar ekan, chunki dadani faxrlanishi boshqacha yu, barib onanikidan. O'sha payt onam balinsada yotgandilar. Dadamga qildim, dada dedim, uylarni remont qiling degandim, esizdanmi? Kechikdiz dedim. A nimaga dedilar? Keyin kechikdiz, uylarni remont qiling, xudoy qilaman deudingiz-ku dedim. Sam mukofotni olinglimi deb shunaqa xursand bo'ldilar. Endi men ularni xursandchiliklarini men bilmayman, men Toshkentdaman, ular Buxoroda yo'ldalar, taksi haydovchisilar dadam hozirgi kunda. Keyin shundan keyin nanamga qildim, ya'ni onamga. Ular balinsada yotdilar, ha yaxshimisan, tinchlikmi, biron yangilik bormi dedilar. Ha dedim, bu yil ham yiqilibman dedim. Mayli, xafa bo'lma, bir nima deb ovutyaptilar onamda baribir. Keyin yo nanajon, men olibman Zulfiya mukofotini dedim. Dadangga telefon qil, dadangga telefon qil dedilar. Men dadamga aytdim desam ozgina xafa bo'ladi. Muncha sen menga birinchi aytmaysan dedilar. Keyin shu bilan ishxonada bitta qizga aytib chiqib ketganman, chunki o'sha kuni borishim kerak bo'lgan, kiyimlar tiktiriladi-yu alohida mukofot egalariga. Bitta qizga aytdim, u qiz xursand bo'ldi. Aytmang hech kimga dedim, surpriz bo'lsin hammaga dedim. Ustozim o'sha payt umra safari dedilar. Shu bugunisi davlatimiz rahbarining qo'llaridan oldik. U yoqdan chiqqandan keyin yangi tufli kiyganmiz, qizlar hammamiz oyoqlarimiz urilib ketganda yangi tufli kiyganmiz, chunki chiroyli bo'lib chiqqanmiz. Lekin o'shanda ham shunaqa kuch paydo bo'lyapti. Endi buni oyog'ini tufli urgan qizlar biladi-da faqat. Qanaqa yurish imkoniyat. Shu deysiz, to'xtasam nima bo'lsa shu yoqda to'xtasam. O'sha payt oyoqlarim qonab ketgan orqasi, lekin shunaqa kuchmanda, shunaqa motivatsiyamanda. Ya'ni davlat rahbarini shaxsan o'zi bitta mukofot olgan qizni tanishi va uni e'tirof etishi, bu bir necha yillarga yetadigan kuch va mas'uliyat. Va men bugun kechalari montajda qolsam, charchasam, nolishni boshlasam, o'sha paytda eslaymanda bir paytlar men kechalari qolib montaj qilishim, efirga, jonli efirlarga chiqishim bu men uchun orzu bo'lgan ekanda. Men bugun faqat nima deya olaman? Rahmat Alloh deyman, bu men so'raganimdan ko'prog'i deymanda. Yaqinda bitta Vobkent tumanida to'y bo'lish kerak, ya'ni nikoh to'yim bo'lish kerak. O'shandan oldin kundaliklarimni ko'ryapman. Men kundalik tutmayman aslida, ba'zan yozib qo'yganmanda. O'zingizni 5 yil oldin qayerda ko'rasiz, 5 yildan keyin qayerda ko'rasiz degan stikerga men bunaqa javob berganman. Buxoro viloyat teleradio kompaniyasida muxbir sifatida ko'raman deganman. Lekin oradan 5 yil o'tgan, men bugun respublikaning eng oldi kanalida jonli efir boradigan boshlovchiman.
Yana bitta xususiy kanalda yana bitta boshlovchiman. Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasiman. Yaqinda prezident stipendiyasini oldim. Bu men so'raganimdan juda ko'p. Juda ham ko'p. Men o'ylayman, buni orqasida ota-onam birinchidan duolari, ustozlarim duolari va meni yaqinlarim duolari, turmush o'rtog'imning harakatlari menga juda ham ko'p yordam berildi, juda ham. Hozirgacha men nimandir o'rganmayman yoki nimagadir topshirmayman desam, yo'q, siz arzisiz bunga deylar. O'sha uchun qizlarga yana bir marta aytaman. Ko'proq harakat, ko'proq duo, Xudodan so'rash va o'ziga ishonch boshqa hech narsa emas. Albatta, imkoniyatlar juda ko'p. Imtiyoz haqida gapirganda ochiq gapirish kerak. Ko'pchilik buni imtiyoz uchun foydalanadi. Ya'ni men maktabda, kollejda o'qigan paytim repetitorga bormasdim, men Zulfiyani olamanda o'qishga budjetga kiraman derdim. Chunki o'zimga ishonmasdim yoki mehnat qilish menga yoqmasdi. Ya'ni 3 fanni alohida o'qish menga yoqmasdi. Lekin aslida chippakka chiqdi bu narsalar, baribir o'qishim kerak ekan, baribir repetitorga borib tayyorlanishim, o'sha DTM testlarini yechishim kerak ekan. İmtiyozni orqasidan yurish bu juda katta xato. Men bu imtiyozdan foydalandim, magistraturaga kirdim, Zulfiya nomidagi davlat mukofotidan olganimdan keyin. Lekin menda yana boshqa imkoniyatlar ham bordi. Men IELTS darajam 7 bugungi kunda va istalgan universitetga va dunyoning istalgan universitetlariga ham 7 ball bilan kirish mumkin aslida. İmtiyozlar qanaqa beradi? Masalan, maktab davrida olgan o'quvchi qizlar oliy ta'limga budjet asosida qabul qilinadi. Oliy ta'limda bakalavrda o'qiyotgan qizlar magistraturaga budjet asosida qabul qilinadi. Lekin hozir shundoq ham magistraturada qizlar budjetda o'qiydi, ya'ni kontrakt to'lamaydi ular. Bu davlat dasturiga kiritilgan alohida yangilik. Shu imtiyozlarni beradi va bir martalik pul beradi. 2022-yilda men o'sha bir martalik rag'batni olganman. 10 milliondan ko'proq mukofotni olib qaror chiqqan kunda bizaga naqd qo'limizga topshirishgan ota-onam kelganlar. Bayramga onamni oldilarda menga o'sha pul topshirishgan 10 milliondan ko'proq pul edi va uni ham men ota-onamga berganman. O'sha pul bilan keyin uyimizni remont qilib, keyin xudoy qilganmiz. Ozroq pul berganman, ozrog'ini yarimsini o'zimga saqlaganman, lekin o'shanda ham shunaqa. Bu juda qiyin savol, chunki oxirgi yillarda davlat mukofoti, ya'ni Zulfiya nomidagi davlat mukofotini olgan qizlar o'rtasida ham bir qancha yomon holatlar bo'ldi. Bu bizaga ham tegadi aslida. Bilasizmi nima? Ijtimoiy tarmoqlarda Zulfiyachilar degan atama paydo bo'lgan, ya'ni Zulfiyachilar faqat imtiyozdan foydalanadi degan narsa bordi, lekin aslida hamma Zulfiyachilar ham unaqa emas. Men shunaqa Zulfiyachilarni bilaman. Ko'zi ma'lum miqdorda ojiz, lekin yuzlab shogirdlari bor. Ya'ni men bilan birga mana atrofimda mendan oldin mana keyin olgan qizlar. Mana shunaqa qizlarni bilaman, bir necha marta jahon chempioni bo'lgan, bir necha marta Osiyo chempioni bo'lgan. Men qilayotgan ishlarim ularni oldida hech narsa, men faqat O'zbekistonda islohotlarni yetkazish, qanaqadir muammolarni olib chiqish bilan balki shug'ullanayotgandirman. Lekin mening ham maqsadlarim bor, kelajakda ko'plab shogirdlarga, qizlarga ustozlik qilish niyatim bor va bu mukofot meni bu yog'imda taqilgani bilan meni bu yog'imga juda katta mas'uliyat yuklaydi. Mana shu qo'shtirnoq ichidagi narsa meni juda yomon xafa qiladi, chunki men aytaman, men Zulfiyachiman, rostdan men Zulfiyachiman. Men bunga necha yil harakat qilib, yig'lab, sabr qilib, ota-onamdan gap eshitib, ustozlarimdan gap eshitib erishdim. Men bitta narsa aytaman, Zulfiyachiligimdan har doim faxrlanaman. Men har yili birinchi marta, mana bu yil 2-yil bo'ladi, vaqtim shul O'zbekning Zulfiyasiman deyman. Lekin ularni qilgan ishi bilan hech qachon boshqa odamni qilgan ishi bir bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Kimdir masalan hayotda adashishi mumkin. Bitta narsa bor, bu joyni qo'yishlaringiz xohlardim. Imkoniyati cheklanganlar degan atamani biz jurnalistlar ko'p eshitamizda, lekin aslida o'ylab ko'ring, umuman hamma o'ylab ko'rsin, kimning imkoniyati cheklanmagan? Siz imkoniyati cheklanmaganmi o'ylab ko'ring. Mening imkoniyatim cheklanmagan. Men ucha olamanmi? Ucha olmayman, imkoniyatim cheklangan. Men cheksizlikda yashay olamanmi? Yo'q. Mening imkoniyatim yo'q unaqa. Aslida bu dunyoda qaysidir ma'noda nosog'lom yoki tug'ma nogironligi borlar emas. Hamma odam bugun imkoniyati cheklangan. Chunki bizni Alloh imkoniyati cheklangan qilib yaratgan. Biz imkoniyatimiz bor, ilm olish kerak, boshqa qilish kerak, lekin biz ucha olmaymiz. Ya'ni ma'lum ma'noda o'zimiz mustaqil ucha olmaymiz. Alloh bo'ysindirib qo'yibdi ko'p narsalarni. Samolyotda ucha olamiz, pulimiz bo'lsa. Poyezdda yura olamiz, balki havo sharlarida ucha olamiz, lekin qarang, Zulfiyachilarning ham imkoniyati cheklangan, ular ham daho emas. Ular ma'lum miqdorda yosh qizlar va yosh qizlarga ishonib davlat ko'ksiga mukofot taqib qo'ygan qizlar, ulardan ko'p narsa kutish kerak emas. Men birinchi navbatda xohlayman Zulfiyachilar yaxshi ona bo'lishini,
yaxshi turmush o'rtoq bo'lishini, turmush o'rtog'i uchun yaxshi ayol bo'lishini, qaynota qaynonasi uchun yaxshi kelin bo'lishini, chunki oila asosiysi baribir. Men o'ylamayman hozirgi kunda, men fikrlarim juda o'zgarib ketgan mukofotni olganimdan keyin. Zulfiyachi qizlar daho bo'lishi, 5 yilda masalan PhD'ni qilishi yo, masalan 5 yilda professor bo'lishi yoki 10 yilda akademik bo'lishi yo'q, bu imkonsiz. Balki imkonlidir, lekin u uchun Alloh bergan ilm bo'lishi kerak aslida. Sabr qilib, sekin, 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 sekin Zulfiyachilar ham qadam tashab bir narsaga erishadi. Bu degani Zulfiya mukofotini oldi degani yana men aytaman. U olim bo'lib qoldi degani emas. Zulfiyani olgan kalla mana hozir ham o'sha kalla. Faqat ozgina qarashlari o'zgargan kalla. Bu qo'polroq o'xshatish qildim, lekin o'sha bosh o'sha joyda turibdi baribir. Zulfiya mukofoti menga IELTS olib bermadi. Zulfiya mukofoti menga masalan boshqa tilni o'rganishimga yordam bermadi. Ya'ni bu chip emas, men miyamga sop qo'ysam hamma narsa menga keladigan. Bu mehnat, bu sabr, bu yig'lashlar, bu bir paytda ham oilasiga ham qaynota qaynonasiga qarash, ularni hurmat qilish. Hech qachon sizga qaynota qaynonasiga pan siz Zulfiya mukofotini olgan ekansiz, bo'ldi, siz o'tiring, hamma ishlarni men qilib qo'yaman demaydi. O'sha uchun biz Zulfiyachilardan ko'p narsa kutishimiz emas, balki ularni qo'llab-quvvatlashimiz. Ular ham davom ettirish kerak shu narsani, ya'ni o'zi ilhomlangan paytda, o'zi imkoni bo'lgan paytda. Deylik, masalan, men hozir yangi oilaliman. Men juda ko'p vaqtimni faqat ilmga yoki faqat ishga qila olmayman. Bu nohaqlik oilaga nisbatan. Bu katta nohaqlik. Lekin men bilaman mas'uliyatimni oilam oldida va ishim oldida. 9dan 6 gacha ishchi xodimmanmi, mutaxassismanmi? 6'dan keyin men oilam uchun uy bekasi, men oddiygina uy bekasi bo'ldi. Mani alohida vazifalarim bor. Xuddi shunday Zulfiyachilarni ham. Zulfiyachilar birinchi navbatda bo'lajak onalar va Zulfiyachilardan tug'ilgan farzandlar Xudo xohlasa, men shuni niyat qilaman, vatanni koriga yaraydigan vatanparvar, ularga nisbatan, vatanga nisbatan qanaqadir nohaq gaplar aytilganda tik tura oladiganlar bo'lib ulg'aysin. Va Zulfiyachilar ham mas'uliyatini his qilib, davom ettirib, Zulfiyani oladigan qizlar ham mas'uliyatini his qilib, hayotini davom etsin bo'ldi. Boshqa ulardan kutishimiz kerak bo'lgan narsa faqat shu. Kelajakdagi rejalarim juda ko'p. Lekin sabrim yetganicha, Alloh menga berganicha bajaraman, Xudo xohlasa. Birinchi navbatda eng katta maqsadim ustoz bo'lish. Juda ham chin dildan niyat qilyapman, chunki odam yosh ulg'aygan sari 20 yoshli nafosat bilan 25 yoshli nafosatni hozir 25 yoshda men solishtiramanda. Men 20 yoshda mashhur bo'lishni, mashhur jurnalist bo'lishni orzu qilardim. 21-22 yoshda sohaga kirib keldim o'z aslida. Televizorda bir marta chiqsam meni hamma taniydi deb o'ylardim. Lekin endi o'ylayapman, menga birinchi navbatda oilamga vaqt ajratgan holda shunaqa kasbni tanlashim kerak, u ko'plab insonlarga foydali bo'lsin. Ko'plab. Men xohlayman. Hozir til o'rganyapman, yana bitta tilni o'rganyapman va u tilda ham professional, ya'ni sertifikat olganimdan keyin men Xudo xohlasa ustozlik faoliyatimni boshlamoqchiman universitetda. Va yaqinda prezident stipendiyasini oldim va yana bitta narsa, bu ham imtiyoz beradi menga. Aytishim mumkin juda ko'p imtiyozlar olgan ekan bu qiz deb. Prezident stipendiyasini oldim. Endi bu degan PhD'ga men byudjet asosida, davlat granti asosida qabul qilinaman. Shu PhD'ni davom ettirib, ustozlik qilib, ko'plab qizlarga, juda ko'p qizlarga yordam bermoqchiman. Ular mukofot olishni xohlaydimi, xohlamaydimi, baribir yordam bermoqchiman. Eng katta maqsadim shu. Maqsadlarim yo'l-yo'lakay paydo bo'lyapti. Men uchun 5 yil oldin bo'lgan maqsad bugun o'zini u maqsadga erishmagan bo'lsam ham o'zini yo'qotdi-da, qanaqadir ahamiyati yo'q endi men uchun. Men endi oddiy narsalarni maqsad qilmaydigan bo'lganman hozir. Oilali bo'lganimdan keyin bu turmush o'rtog'im hissalari menga ko'proq kattaroq salmoqli narsalarni menga orzu qildiryaptilar va shu o'rinda aytishim kerak, qiz bola o'ziga har qanday holatda shoshilmasdan yaxshi turmush o'rtoq tanlash kerak. Bu keyingi hayotini, ota-ona har qanday holatda qizini qo'llab-quvvatlaydi. Pul topib bera olmagan holatda ham hech bo'lmasa nimadirni sotib bo'lsa ham qilib beradi-da. Men buni o'zimda ko'rdim. Lekin u yog'iga siz hayotingizni mana shunaqa erkin davom ettirishingiz uchun sizga oila kerak, turmush o'rtoq, qaynota qaynona kerak, ular sizni qo'llab-quvvatlash kerak. Hatto Zulfiyachi bo'lsangiz ham, hatto prezident stipendiyanti bo'lsangiz ham, turmush o'rtog'ingiz, oilangiz qo'llab-quvvatlamasa, oilangiz tinch bo'lmasa,
bitta maqol emas. Oddiygina ishga borib kelishingizda halovat bo'lmaydi aslida. Shu uchun Zulfiyachilar ham davom ettirish kerak. Zulfiyani olmoqchi bo'lgan qizlar ham pulni o'ylamasdan, hech narsani o'ylamasdan, lekin men bu yerga quloq solib, bu hammada bo'lgan instinkt, menda ham bo'lgan, men bugun tan oldim buni. Ha, demak, pulga sotib olinar ekan mukofot degan. Lekin bugun o'zim olganimdan keyin qo'limga ushlab ko'rdim-da mana. Zulfiya mukofoti, Xudoga shukr, meni ko'ksimga taqilgan. Pulsiz olingan bu mukofot. Pulga olinmagan. Ya'ni pul alohida pul to'lamaganmiz. Jurnalistikadan uzoqlashmayman, chunki jurnalistika mening hayotim mazmuni. Men juda-juda ko'p odamlar bilan suhbat qilishni xohlayman. O'ylayman-da, agar yakshanba kuni uyda qolsam, kimdir men bilan gaplashmasa, men portlab ketayotgandek bo'laman. Chunki bu ayol energiyasi. Ayol kim bilandir gaplashish kerak, gapirib turish kerak, kimgadir o'z fikrlarini aytish kerak. Jurnalistikadan uzoqlashmayman, xudo xohlasa. Baribir qaysidir sohasida qolaman, ya'ni balki muharrir bo'larman, balki muxbir bo'larman. Lekin asosiy, eng yaxshi ko'rgan soham baribir boshlovchilik. Buni tark etmayman hech qachon.